Dasturumuz devam etadi. Odam savdosi. Afsuski bu illatga tez-tez duch kelmoqdamiz. Eng achinarlisi ayollar o'z farzandlarini pullashmoqda. Jumladan Toshkent shahrida 13 yashar qizini 3,5 ming AQSh dollariga sotayotgan ayol qo'lga olindi. Odam savdosi bilan bog'liq navbatdagi holatda ona o'zining 13 yoshli qizini 3,5 ming AQSh dollariga sotayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Alesya ismli ayol ariza bilan murojaat qilib, o'z arizasida Aksana ismli ayol o'zini voyaga yetmagan 13 yoshli qizini sotayotganligi to'g'risida va ushbu holat bo'yicha qonuniy chora ko'rishlikni so'ragan. Mazkur ariza yuzasidan o'tkazilgan tezkor surishtiruv ishlari natijasiga ko'ra, Lapiola restoranida o'tkazilgan tezkor tadbir natijasiga ko'ra, Aksana ismli ayol o'zini 13 yoshli voyaga yetmagan Radmira ismli qizini 3,5 ming AQSh dollari evaziga sotayotgan vaqtida dalil ashyolar bilan qo'lga olindi. Tadbir Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi odam savdosi va noqonuniy migratsiyaga qarshi kurashish bo'limi hamda O'zbekiston Respublikasi bosh prokuraturasi huzuridagi departamentning Toshkent shahar boshqarmasi va 3 Tepa tumani bo'limi xodimlari hamkorligida o'tkazildi. Oilamiz juda qiyin ahvolda qolgan. Erim nogiron, o'zim ishsizman. Menga Alisiyaga farzand kerakligini, ularning oilasi yaxshi ekanligini aytishdi. Qanchalar og'ir bo'lmasin, qizimni ularga berishga majbur bo'ldim. Aniqroq voyaga yetkunigacha ularnikida yashab turishiga rozi bo'ldik. Olgan pullarni uyimizni ta'mirlash va erimni davolanishi uchun sarflamoqchi edim. Qilgan ishimdan pushaymonman. Meni kechirishlarini so'rayman. Конечно, это не выход. Har nima bo'lganda ham o'z farzandini sotib kun kechirish to'g'ri ish emas. Jamiyat oldida ham, insonlar oldida ham buni oqlab bo'lmaydi. Qonunchilikda esa bu kabi qilmish uchun jinoiy javobgarlik muqarrar.